menga yurishni gapirishni o'rgatgan onam bu issiq bu sovuq bu yaxshi bu yomon deb dunyoni tanitganim xafa bo'lsam yo kasal bo'lsam joni jizillagan mehribonim yomg'irda issiqda qolgan chog'im soyabonim qattiq qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halolim arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim sizni faqat sizni do'st ekanligingizni bilishim uchun shuncha xiyonat ko'rishim aldanishim shart edimi beminnat mehringizni qadriga yetishim uchun minnatli mehribonlardan pand yeyishim shart edimi men kuchliman o'z kuchim bilan hamma muammolarni yengdim deganimda qanchalar ahmoq ekanman ona siz siz mingta kamchiligim bilan suydingiz ular bitta aybim uchun mendan kechishdi siz men uchun hayot va zavq daraxtisiz menchi men sizga nima qildim Yelkamni ko'tardimmi xizmatingizni turtaman sog'indim desangiz ishim ko'p dedim bir gapni bilmay ikki marta qaytarsangiz siltab berdim volidam kech ochilgan ko'zlarimdan o'ping yosh quyilgan yuzlarimni sinang hammasi yaxshi bo'ladi bolam deng bu nodon bolangizni bag'ringizga bosing kuch bering men shu kuch bilan dunyoga bir gap aytaman ey tashvishlar cho'chitmang har mushkulga choram bor Xazon bilan qo'rqitmang qor ostida lolam bor Do's kechsa kechsin mayli yor kelsa ketsin mayli yig'lamayman sababi yonginamda onam bor sevinib borar joyim ichimdagi chirog'im u bor ko'rinmas bog'im yonginamda onam bor o'tda yondirolmaysiz suvda cho'ktirolmaysiz sababi nima dersiz yonginamda onam bor